Onasini ba'zida shaytonim aytadi, ketib bir Afrikaga, hindularni oldiga uy joy qilaman demaysan, pul mul demaysan, tayoqni ko'tarib a u a u deb yuraverasan deydida. Haqiqatdan ham shunaqa. Borsam, borganimda yaxshi bo'lardi. Hammasi qoravoylar ichida eng chiroylisi o'zim bo'lardim, oppoqqina. Hamma qizlar menga oshiq. Oho, yozishni o'rgatardim, ovqat qilishni o'rgatardim. Ichida men daho bo'lardim. Buyuk shamani bo'lardim ichida. Lekin g'am qilmaysan, uy joy, mana sovuq, unday bunday demaysan, mazza qilib yashaysan. Endi o'sha yoqqa ketaman Afrikaga, onasini emsin, bo'lmadi bu hayot. O'ylanmaydigan yashay, faqat qorin uchun yashaydigan hayotga ketaman. Afrika, meni kut, men ketyapman.